Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, vatandoshlar. Meni ismim Kamoliddin. Arendum ilovasini asoschisi bo'laman. Hozir o'zi Arendum nimaligini tushuntirib o'taman qisqacha. Bu ilovani ishlab chiqishdan maqsad shahrimizda birinchi bo'lib Toshkent shahrida zamon talabiga javob beradigan harakat qildik ilovani ishlab chiqishga, ya'niki qurilish texnikalarini biron bir obyektga jalb qilish maqsadida ishlab chiqilgan, ya'niki qurilish texnikasi bor akalar shu ilovaga ulanib turib buyurtmalarni qabul qilish va qurilish jarayonida qurilish ishlarini olib borayotgan akalarga yoki bo'lmasam bir tashkilotlarga yengilchilik tug'dirish maqsadida shu ilovani ishlab chiqdik. Bu ilova xuddi Yandex taksi ilovasiga o'xshagan, faqat spets texnikalar o'z ichiga olgan va bu spets texnikalarni lokatsiya bo'ylab bemalol narxlarini tanlab, parametrlarini tanlab chaqirish imkoniyatini beradi. Siz o'sha lokatsiya bo'ylab qandaydir bir qazilma ishlari yoki chiqindilarni olib chiqib ketish maqsadida yokida bo'lmasam beton quyish jarayonlariga yoki beton plitalarni o'rnatish yoki yana boshqa bir turdagi qurilish yo'nalishida texnikalar kerak bo'lsa, bemalol shu ilova orqali turgan joyingizda foydalanishingiz mumkin va tavsiya beraman.